Zeynep xonim. Zeynep oilasidan ajrashganiga 3 oy bo'ldi. Bu muddat ichida faqat ruhini tindirishga, 1 yil davom etgan bir-biridan achchiq kunlarini unutishga harakat qildi. Bir kuni uyida xamir qorib o'tirganida ro'parasida u ko'rishni xohlamagan odam paydo bo'ldi. "Yana nima istaysan, ey Zayd?" dedi. "Rasululloh janoblaridan senga sovchi bo'lib keldim. Hozir meni yolg'iz qoldir. Bir muddat dam olvolay, so'ng Robbimning amrini kutaman." Zayd borib bo'lgan gap-so'zni payg'ambarimizga aytdi. Zaynab bu javobida haqli edi. Bir paytlar uning o'zi Rasulullohga tegish orzuini bildirishga harakat qilgan, ammo orzuyi ushalmagan. Yuksaklardan kelgan amrga ko'ra Zayd bilan turmush qurishga majbur bo'lgan edi. Endi agar Rasul Akram bilan turmush qurishi taqdirida bor bo'lsa, Zayd uchun kelgan amr nega endi olamlar sultoni janobimiz uchun kelmas ekan? Agar Alloh taolo bu turmushni iroda etgan bo'lsa, suyukli payg'ambariga albatta bildiradi. Masalani o'zi hal etadi. Zaynab shunday qanoatda edi. Rasul Akram Zayd keltirgan javobdan keyin bir muddat kutishni ma'qul ko'rdilar. Ittifoqo bir kuni Hazrati Oyishaning xonasida ekanlarida Jabroil Amin Ashob surasining ushbu oyatlarini olib keldi. "Ey Muhammad, eslang. Siz Alloh islomga hidoyat qilish bilan in'om marhamat qilgan va siz ham qullikdan ozod qilib o'zingizga o'g'il qilib olish bilan in'om qilgan kishiga, ya'ni Zayd ibn Xorisaga juftingni o'z huzuringda ushlagin, ya'ni taloq qilishga shoshmagin, Allohdan qo'rqin deb Alloh oshkor qiluvchi bo'lgan narsani ichingizga yashirgan edingiz va Allohdan qo'rqishingiz haqroq bo'lgani holda siz odamlardan, ya'ni ularning ta'na qilishlaridan qo'rqqan edingiz. Bas qachonki Zayd undan, ya'ni Zaynabdan hojatini ado qilgach, ya'ni uni taloq qilgach, biz sizni unga uylantirdik. Toki mu'minlarga asrandi bolalari o'z xotinlaridan hojatlarini ado qilishgach, ya'ni ularni taloq qilishgach, ularning xotinlariga uylanishlarida tanglik bo'lmasligi uchun shunday qildik. Agar Allohning amri irodasi qilinguvchi bo'ldi. Alloh payg'ambarga farz qilgan, ya'ni halol qilgan narsada unga biron tanglik bo'lmas. Bu ilgari o'tgan payg'ambarlari haqidagi Allohning yo'li qonunidir. Ya'ni ular uchun ham Alloh halol qilgan narsalardan hech qanday tanglik bo'lmagan. Allohning amri irodasi taqdiri azali bo'ldi. Ular, ya'ni o'tgan payg'ambarlar Allohning amri farmonlarini bandalarga yetkazadigan, u zotdan qo'rqadigan va Allohdan o'zga birovdan qo'rqmaydigan zotlardir. Allohning o'zi yetarli hisob qiluvchidir. Vahiyning ta'sirini sezib, Hazrati Oyisha onamiz Rasululloh alayhissalomning ko'zlari tubiga boqdi. "Robbimiz qanday amr yubordi?" deya yotganday edi. Nabiyi Akram nozil bo'lgan oyatlarni o'qidilar. "Robbimizning har amri boshimiz ustidadir" degan bosh hurmat bilan egildi. Bu orada o'rtamizga yana bir kundosh kirdi degan xayol ham yashin tezligida ko'ngildan kechdi. Payg'ambar janobimiz turib, to'g'ri Zaynabning uyiga kirdilar. Zaynab joyidan hurmat, hayajon va hayronlik bilan turib ketdi. "Ey Allohning rasuli, hali nikohlanmasimizdan xonamga kirdingiz" dedi. "Bizning nikohimizni Alloh taoloning o'zi qildi, ey Zaynab.
deya janobimiz unga o'zi haqida xos nozil bo'lgan oyatlarni o'qib berdilar. Boshi egik va odob va hurmat bezagan bir holatda eshitdi Zaynab. Alloh taolo maxsus o'zi qilgan ushbu nikohdan da kuchli, bundan da ahamiyatli qat'iy nikoh bo'lishi mumkinmi? Bu oyatlar unga mu'minlarning onasi bo'lish baxtini müjdalamoqda edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha kuni Alloh taoloning bu amrini xalqqa ochiq-oydin yetkazdilar. So'ngra ularni kechki ziyofatga chaqirdilar. Mehmonlar kelib ovqatlanishdi, biroq bir qismi ketmay o'tiraverdi. Suhbat ancha vaqtgacha cho'zildi. Zaynab shu xonada edi. Yuzini devorga qaratib o'tirar, mehmonlarning turib ketishlarini kutar edi. Vaqt allamahal bo'lganiga qaramay, kelganlar hali ham ketishni o'ylashmasdi. Rasul akram o'rinlaridan turib xonadan chiqdilar. Anas ham u zotga ergashdi. Janobimiz bir-bir ayollarining xonalariga kirib, ulardan hol ahvol so'rab chiqdilar. Ular ham o'z navbatida "Yo Nabiyolloh, qanday xotiningizdan xushlandingizmi?" deb so'rashdi. Shu taqlid Ummu Salama, Hafsa, Oyisha va Savda onalarimiz bilan ko'rishib chiqdilar. Qaytib kelib qarasalar, mehmonlar hali ham o'tirishibdi. Yana picha aylanib yurdilar. Takror uyga kelganlarida mehmonlar nihoyat tarqalishgan edi. Nabiy akram ichkariga kirdilar. Anas ham orqalaridan kirmoqchi edi. Eshik ustidagi parda tushirildi. Shunday qilib Zaynab Allohning xos hukmi bilan avval Zaydning, keyin janobi payg'ambarimizning zavjasi bo'ldi. Eskidan beri maqsadi ham zotan shu edi. Keyinchalik xotinlar o'rtasida chiqqan ba'zi tortishuvlar chog'i sizlarni otalaringiz, voliylaringiz nikohlashgan, mening nikohimni esa Robbimning o'zi qiygan degan deb maqtanar edi. Arablar azaldan tutingan farzandning ajralgan xotiniga uylanishni harom sanashardi. Buyuk Mavlo bu johili odatni bekor qildi. İlk tatbiqini esa payg'ambariga qildirdi. Tushgan oyatlar ila janobimizning Xotamun Nabiyina, ya'ni payg'ambarlarning oxirgisi ekanlari ham bildirilgan. Bundan keyin boshqa payg'ambar kelmasligi qat'iy ifoda etilgan edi. Bomdod namozidan keyin mu'minlar Xotamul Anbiyo janobimizdan ushbu oyatlarni eshitishdi. Ey mu'minlar, sizlar payg'ambarning uylariga faqat biron taomga chaqirsalaringina kiringlar. O'shanda ham uning idishiga, ya'ni qozondagi taomning pishishiga ko'z tutib turuvchi bo'lmanglar. Balki chaqirilgan paytingizda kirib taomlangach tarqalinglar va biron gapga berilgan holingizda u yerda qolib ketmanglar. Chunki bu ishlaringiz payg'ambarga ozor berur. U esa sizlardan, ya'ni sizlarni chiqarib yuborishdan tortinar. Alloh haqni aytishdan tortinmas. Qachon sizlar payg'ambar ayollaridan biron narsa so'rasangizlar, parda ortidan turib so'ranglar. Mana shu sizlarning dillaringizni ham, ularning dillarini ham toza tutguvchiroqdir. Sizlar uchun Allohning payg'ambariga ozor berish va uning ortidan ayollariga uylanish hech qachon durust emasdir. Chunki bu ishlaringiz Alloh nazdida ulug' gunoh ishdir. Agar sizlar biron narsani oshkor qilsangizlar yo yashirsangizlar, albatta Alloh bilur. Zero Alloh barcha narsani bilguvchi zotdir. Payg'ambar ayollari o'zlarining otalariga, o'g'illariga, og'a-inilariga, o'g'illariga, opa-singillarining o'g'illariga,
og'a inilarining o'g'illariga, ayollarga va qo'l ostidagi xizmatkorlariga ochiq holda ko'rinishlarida ularga biron gunoh bo'lmas. Ey payg'ambar ayollari, Allohdan qo'rqinglar. Albatta, Alloh barcha narsa ustida guvoh zotdir. Ashob surasi 53-55 oyatlar. Xolid ibn Sufyon Makkalik sulofa beradigan 100 tuya mukofotni qo'lga kiritish uchun Osim ibn Sobit roziyallohu anhu bilan o'rtoqlarini Raji suvi bo'yida pistirmaga tushirib o'ldirgan Xolid ibn Sufyon endi kuch to'plab Madinaga hujum qilishga qaror berdi. Qarorini atrofdagi qabilalarga aytgan edi, ular ham bu taklifni ma'qullashdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning bu rejasidan xabar topdilar va Abdulloh ibn Unaysni huzurlariga chaqirdilar. Vaziyatni tushuntirdilar. Dushmanning Urana vodiyida to'planganini bildirib, Xolid ibn Sufyonni mahf etishni buyurdilar. Yo Nabiyalloh, men u odamni bilmayman, ta'riflang, ko'rganimda tanib olay dedi Abdulloh. Uni ko'rgan zahoti tahlikaga tushasan, ichingni bir qo'rquv qoplaydi va shaytonni esga olasan. Ey Allohning payg'ambari, men qo'rquv nimaligini bilmaydigan odamman. Kimsadan va hech narsadan qo'rqmayman, ammo uni topganimda o'rni kelib sizga qarshi gapirishimga to'g'ri kelib qolsa nima qilay? Xohlaganingni gapir. O'zingni Xuzo'a qabilasidan qilib ko'rsat. Endi yo'lga chiqish uchun Nabiy Akram sallallohu alayhi va sallam bilan xayrlashish va u kishining duolarini so'rashdan boshqa ish qolmagan edi. Qilichini qo'lga oldi. Nima maqsadda va qayerga borayotganini hech kimga bildirmay, Madinani yashirincha tark etdi. Mu'minlarga va ayniqsa payg'ambarlar sultoniga qarshi uyushtirilayotgan bosqinga rahbarlik qilayotgan bir badbaxtni yo'qotish vazifasi unga yuklangani Abdullohni xursand qilgan edi. Agar bu ishni muvaffaqiyat bilan yakunlasa, ko'ngli tinch edi. Umri bekorga o'tmaganiga ishonch hosil qiladi. Abdulloh uzoq yo'l yurib, nihoyat Uranaga keldi. Shuncha yo'lni yolg'iz bosib o'tdi. Ammo insoniyatning hidoyat yo'lboshchisi suyukli payg'ambarini doimo yonida his etdi. Hatto bunday birgalikni ilgari hech qachon totmagan edi Abdulloh. Yurak hamisha Madinada payg'ambarlar imomining yonida bo'ldi. Yoxud sarvari olam go'yo u bilan birga yo'lga chiqqan, unga yolg'izligini bildirmayotgandek. Yo'l bo'yi namozlarini payg'ambarining orqasida o'qiganday o'qidi. U zotning suhbatlarida o'tirgan kabi sho'ng'idi ko'ngli Madina olamlariga. Qisqasi, bu yo'lchilik unga birga birgalikda davom etgan ayriliq bo'ldi. Urana vodiyida yuzlarcha odam aylanib yurardi. Har kim o'z yumushi bilan band. Endi Xolidni topib, tezda tinchitish, ishni bitirish kerak. Biroq uni tanimaydi birovdan. Birovdan menga Xolid ibn Sufyonni ko'rsatib yuboringlar deb so'ragisi kelmadi. Abdulloh u yoq bu yoqqa qarab yurarkan to'satdan cho'chib tushdi. Ichiga qandaydir qo'rquv oraladi. Buncha ko'p dushman orasida bir o'zi. Bu odamlar uning terisini tiriklay shilishmasa shukr qilishi kerak. Xolid ibn Sufyonning amri ostida jang qilish uchun to'plangan buncha dushman ichira Abdulloh jonini qutqara olsa, eng katta muvaffaqiyati shu bo'lardi, lekin shayton olsin, bu yerga nega keldim o'zi, deya o'ylay boshladi u. Birdan hushini yig'di. Unga tanimagan dushmanni ko'rib to'satdan cho'chib tushishi, ichini bir qo'rquv egallashi
va shaytonni esga olishi aytilmaganmidi? U izlagan odam xuddi shu. Haqlisiz ey Allohning rasuli deb shivirladi Abdulloh. Xuddi shu paytda bir odam atrofidagilarga bir nimalarni aytdi. Ular ham buyruq olganday tez tarqalishdi. Endi Abdullohning hech qanday shubhasi qolmadi. Hozir bu odam bilan shug'ullansam namozim qazo bo'ladi deya o'ziga o'zi tushuntirdi Abdulloh. Bir muddat oldingi qo'rquv yuragini batamom tark etdi go'yo. Ro'parasida qanaqa va qancha dushman turgani ham uni endi qiziqtirmasdi. Bir panaga o'tdi. Hech kim ko'rmayotganiga qanoat hosil qilgach, asr namozini 2 rakat qilib o'qib oldi. Safarda shunday o'qilardi. Namozini tugatgach, Alloh taoloning yordamini so'rab ildam bosdi. Xolid ibn Sufyon qo'lidagi bir tayoq bilan yer chizib kelar ekan, "Kimsan? Sening Muhammadga qarshi qo'shin to'playotganingni eshitib kelgan bir huzolikman." Qoniqarliroq javob kutayotgan Xolidning ko'zlariga tikilib qo'shib qo'ydi. "Yordamim tegib qolar deb keldim." "Xo'sh, seni menga yordam qilishga nima majbur qildi?" "Muhammad bizning obro' e'tiborli kishilarimizni aqlsizlikda aybladi. Ota bobolarimizning tangrilariga til tekkizdi. Hech kim bilmaydigan bir din olib keldi. Otani o'g'ildan ayirdi. Er xotin bir-birlariga dushman bo'lib qoldi. Shular yetmaydimi?" "Mana bu gaplaring haq, ey Huzoalik. Mening qo'shin to'plashimga ham shular sabab bo'ldi. Mart odamga o'xshaysan, yoqib qolding menga." Birga gaplashib yurishdi. Yangi kelgan odamning Madinalik payg'ambar haqidagi aytganlari Xolidni o'ta quvontirdi. Ikkalalari chodirga kirishdi. Xolid ustma-ust bir necha qadah sharob ichdi. Bu orada Abdulloh fursatni boy bermasdan qilichini sug'urdi-da, bor kuchi bilan dushmanning bo'yniga urdi. Shu bir zarba Xolidni hayot bilan vidolashuviga kifoya qildi. Abdullohning ichini sevinch qopladi. Ortiq Xolid ibn Sufyon yo'q. U tez chodirdan chiqib odamlarga aralashib ketdi. Xolidni chodirda o'lik holda topganlar atrofni tintuv qila boshlagan bir paytda Abdulloh allaqachon Madina yo'lida edi. Qidiruvlar foyda bermadi. Biz uni o'zini huzolik deb tanishtirgan bir odam bilan ko'rgan edik deyishdan nariga o'tisha olmas. Huzolik esa hech topilmas edi. Yana bir ichkiliklik yig'in. Utbon ibn Molik bir necha o'rtoqlarini uyiga chaqirdi. Ovqatdan so'ng ichkilik ichildi. Ichganlarning fe'li o'zini tutishlari o'zgardi. Chiroyli va dabdabali gapirish mayllari g'alayonga keldi. Bu orada Sa'd ibn Abu Waqqos baqirib bir she'r o'qidi. She'rda muhojirlar haddan ziyod maqtalar, madinalik ansorlar esa yerga urilar edi. Bunday odobsizlikka chidab bo'ladimi? Kechagina vatanidan quvilgan odam uni quchoq ochib bag'riga olgan, uy joy bergan, hech bir yordamini ayamagan insonlarga nisbatan bunday haqoratomuz gaplarni aytishga qanday jur'at qiladi? Shirakayf fikr yuritish chegarasidan oshgan davradagilar bu she'rni eshitgach, unga e'tibor bermanglar. Mast bo'lgan nima gapirayotganini o'zi ham bilmaydi, deyisha olmadi. Aksincha, "Hey, bu qandoq gap? O'ylab gapirayapsanmi?" deya baqirishdi. Dahanaki jang ana shunday boshlandi. Kurakda turmaydigan narsalar tilga olindi. Kimning yanada ustun va fazilatli ekanligi masalasi ayovsiz bahsga yo'l ochdi. Bu orada qo'lga ilingan tuyaning chanoq suyagi bilan Sa'd ibn Abu Waqqosning boshiga tushirishdi.
Saatning og'iz burnida bu achchiq xotirani unuttirmaydigan yara chaqa izi qoldi. Xayriyat, bundan ham katta hodisalar yuz bermasidan janjalning oldi olindi. Saat fahm farosatli odam edi. Hushyor bo'lganida boshini kessalar ham ansorlarni yomonlagan sherni unga o'qita olishmasdi. Chunonchi madinaliklar ham o'z navbatida muhojirlarni ularning og'zi burunini qonatish uchun quchoq ochib bag'irlariga olishmagan axir. Taassufki, butun yomonliklarning onasi va o'zagi bo'lgan ichkilik xurmachani to'ldirgan, so'ngra miyaga urgan tuppa durust inson kabi o'ylash yo'lini to'sgan edi. Ertalab Fahri Koinot janobimiz voqeani mahzun holda tingladilar. Yonlarida o'tirgan Umar ibn Xattob roziyallohu anhu qo'llarini ko'tardi. Oldin ham necha martalab qilgan duosini yana bir bor iltijo bilan takrorladi. Allohim, bizga sharob haqida ochiq bir hukm ehson ayla. O'sha kuni Abu Talha bir necha do'sti bilan uyida ko'ngil xushlik qilib o'tirardi. Ubay ibn Ka'b, Abu Ubayda ibn Jarroh, Abu Dujona, Suhayl ibn Baydo, Muaz ibn Jabalar bor edi ziyofatda. Uyda saqlanayotgan xurmo sharobidan qadahlar birin-ketin to'ldirib bo'shatildi. Anas soqiylik qilardi. Hali ularday mast emaslar. Shu payt uyiga kirib kelgan o'rtoqlaridan biri ularni bu holda ko'rib, "Sizlar hali eshitmadinglarmi?" dedi. "Nimani?" "Ichkilikning harom qilinganini." U halin gapini tugatib ulgurmasidan tashqarida bir e'lon eshittirila boshlandi. "Chiqib qarachi, ey Anas," deyishdi uydagilar. Anas chiqdi. Rasululloh vazifalantirgan bir kishi, "Ey odamlar, eshitmadim demanglar, ichkilik harom qilindi," deya jar solar edi. Anas uyiga kirib, eshitganlarini do'stlariga yetkazdi. Abu Talha darhol, "Tur, bu sharobni to'kib tashla endi," dedi. Sharob to'kildi. Anas qo'lidagi og'ir bolg'a bilan yana Abu Talhaning buyrug'iga binoan sharob solingan katta idishni ham sindirdi. Shu kuni sharob to'kkan faqat Abu Talha oilasi emasdi. Ko'p eshiklar oldida uydan chiqarilgan xumlar sindirildi. Meshlarda saqlanayotgan sharoblar to'kib tashlandi. Ko'chalarni badbo'y hid qoplab oldi. Abu Talhaning uyidagi mehmonlar tarqalishdi. Endi uy-uylariga borishacak. Kim g'usl qilacak, kim tahorat olacak va buyuk mavloga endi qayta bor ichkilik ichmaslikka so'z berib tavba qilacaklar. Abu Talha ham g'usl oldi. Ummu Sulaymning mushkidan o'ziga surib yo'lga chiqdi. Masjidda Rasululloh alayhissalom ichkilikning harom qilinganini bildirgan oyatni o'qiyotgan edilar. "Ey mu'minlar, aroq, mast qiladigan ichkilik ichish, qimor o'ynash, tiklab qo'yilgan butlar, ya'ni ularga sig'inish va cho'plar, ya'ni cho'plar bilan fol ko'rish shayton amalidan bo'lgan harom ishdir. Bas, najot topishingiz uchun ularning har biridan uzoq bo'lingiz. Ichkilik, qimor sababli shayton o'rtalaringizga bo'g'zi adovat solishini hamda sizlarni Allohni zikr qilishdan va namoz o'qishdan to'sishni istaydi. Xolos. Endi to'xtarsizlar." Maide surasi 90-91 oyatlar. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu, "To'xtadik, Allohim, to'xtadik," der edi. "Yo Nabiyalloh, bugungacha ichgan va ichkilik harom qilinmasdan vafot etgan birodarlarimiz haqida nima deysiz? Ularning holi nima bo'ladi?" Bu savolning javobini yana janobi Mavlo berdi.
Jabroil al-Amin ushbu oyatni keltirdi. Iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar uchun agar harom narsalardan saqlanib, iymonlarida va yaxshi amallarida sobit bo'lsalar, so'ngra o'zlarini saqlab, u narsalarning haromligiga iymon keltirsalar, so'ngra Allohdan qo'rqib, chiroyli amallar qilsalar, ilgari yeb ichgan narsalarida gunoh yo'qdir. Alloh chiroyli amal qilguvchilarni sevadi. Maida surasi 93. oyat. Ko'ngillarni bir farahlik qopladi. Zotan aql, vijdon ham shuni lozim ko'rmayotganmidi? Hayotda bo'lsalar, ular oldingi odamlar ham bu hukmga sevina-sevina rozi bo'lishar, o'rtoqlari bilan birga tavba qilishar edi. Zehnlar eski kunlarga qaytdi. Qora tuproqqa taslim etilgan do'stlar esga olindi. Uhudda shahid bo'lganlar orasida ham vaqti-vaqti bilan sharob ichib turgan bir necha mashhur zotlar bor edi. Ularning har biri hayotlari davomida Allohga va Rasuliga bog'liq qolishga, iymon bilan yashab, iymon bilan o'lishga jon jahdlari bilan tirishgan insonlar edilar. Alloh roziligi uchun jonlarini bergan u solih zotlar Alloh uchun bir ichkilikni tashlamasmidilar? Rasululloh janobimiz alayhissalomning ushbu so'zlari xotiralarda naqshlandi. Dunyoda ichkilik ichgan odam to tavba etmagunicha oxiratda jannat sharobini icha olmaydi. Uzumdan xamir tayyorlanadi, xurmodan ham, asaldan ham, bug'doydan ham. Sarxushlik beruvchi hamma narsa mo'minlarning har biriga haromdir. Xamirga Allohning la'nati yetsin. Xamirni ichganga, qadahni to'ldirganga, sotganga, olganga, uni tayyorlaganga, tayyorlatganga, ko'targanga, ko'tartirganga va xamir pulini yeganga Allohning la'nati yetsin. Bu so'zlar o'sha kuni Rasulullohning yonlarida turganlarning xotiralarida qolganlari edi. Payg'ambarlar sultoni janobimiz ichkilikni eslatadi deb Dubbo, Xantam, Muzaffat, Muqayyar, Naqir, Muzoda kabi nomlar bilan ma'lum bo'lgan ichkilik idishlarining hatto boshqa xizmatda ham ishlatilishini man etdilar. U idishlarni ko'rganlar bir paytlar ularda ichilgan aroqlarni ham eslashlari mumkin. Madinalik kambag'allardan biri: "Ey Allohning payg'ambari, bu idishlardan foydalanishni taqiqlab qo'ydingiz. Biroq bizning bulardan boshqa idishlarimiz yo'q. Bizlar nima qilaylik?" deb so'radi. Chorasiz qolgan bu odamlarga u idishlardan foydalanishga ruxsat berildi. Ammo yaxshilab tozalanganidan so'nggina ishlatilishi kerak edi. U kun Madina ko'chalarida xamir hidi anqigan bir shaharga aylandi. Biroq uylar tozalangan, qalblar tozalangan edi. Bundan keyin namozda Kafirun surasi yanglish o'qilmaydi. Sa'd ibn Abu Vaqqosning burni qonamaydi. Noxush hodisalar sodir bo'lmaydi. U kun ichkilikka mubtalo bo'lganlarning hech bo'lmasa bir yutumgina ichishimga ham ruxsat bormi shaklidagi orzu istaklariga janobimizning ko'p mast qilgan narsaning ozi ham haromdir degan hukmlari barham berdi. Zotan ozgina ichsam mast qilmaydi deya to'ldirilgan kichkina qadahchani keyin katta mish ta'qib etish mumkin edi-da. Abu Talha roziyallohu anhu sarvari olam sallallohu alayhi vasallamning yonlariga keldi. "Ey Allohning payg'ambari, qaramog'imdagi yetimlarga tegishli ichkilik bor. Otalaridan meros qolgan. Nima qilay ularni? Tuk. Uni sirkaga aylantirsam bo'lmaydimi?" "Bo'lmaydi." Abu Talha olgan bu buyrug'ini bajo keltirish uchun u yerdan ketdi.
Suv o'rniga ham aroq ichish darajasiga ichkilikka mubtalo bo'lgan insonlar bosqichma-bosqich yurgizilgan bu reja bilan nihoyat ichishni butkul tashladilar. U jirkanch narsaga qayta yaqinlashmadilar. Hazrati Oyshaning bu boradagi ushbu so'zlari ahamiyatlidir. İnsonlarga oldingi ogohlantirishlar bo'lmay, dabdurustdan ilk dafa xamir ichishni tashlanglar deyilsa, aslo tashlayolmaymiz deb javob qilgan bo'lardilar. Sharobni avvaldan yoqtirmaydigan, oldinroq taqiqlanishini xohlaganlar ayniqsa mamnun edilar. Biroq ichlarida bir zirqirash tuyganlar ham bo'ldi. Butun yomonliklarning boisi va tamali ekan. Buyuk payg'ambar tomonidan bildirilgan, ammo inson hayotiga ko'p jihatdan singib ketgan xamirning batamom oldini olish imkonsizdek edi. Ana shu vaziyatni anglatish maqsadida janobimiz ummatimning bir qismi ichkilikka har xil nomlar qo'yib ichadilar dedilar. Bir kuni Rasululloh alayhissalom sochi to'zg'igan, parishon qiyofadagi bir odam bilan ro'baro bo'ldilar. Mol-mulking bormi sening? Ha, bor ey Allohning payg'ambari. Nimang bor? Tuya, qo'y, ot, qul. Alloh taolo menga davlatning har turidan bergan. Alloh taolo senga shuncha ne'matlarni beribdimi? Bu ne'matlar va ikromlar sening ustingda ko'rinsin. Yana bir kuni payg'ambarimiz sochlari betartib bir odamni ko'rganlarida, bu odam sochini tartibga keltiradigan bir taroq topolmaydimi? Deganlari shuningdek, Abu Qatodagi ancha qalin bo'lgan sochlarini yaxshi tarashni va har kuni tarashni buyurganlari ma'lum. Bir kuni mu'minlarning onasi Ummu Salama Rasulullohni ko'rish uchun kelgan bir mehmonga eshikni ochdi. U odam janobimiz bilan bir muddat suhbatlashdi. Ummu Salama uni Madinaga ko'chib kelganidan beri tez-tez ko'rib turardi. O'zi Qalb qabilasidan, ismi Dihya edi. Ancha suhbatdan so'ng mehmon ruxsat so'rab ketdi. Bilasanmi, bu odam kim? Ey Ummu Salama. Ha, tanidim, Dihya u. Ummu Salama bu borada yanglishishi mumkin emas. Dihyani onadan tug'ilganidan beri taniydiganlar ham ayni javobni berishlari tabiiy edi. Ammo Nabiy Akmal janoblari mehmon ketishi bilan masjidga chiqdilar. U yerda o'tirgan sahobalarga Jabroil menga xabar berdiki, deb Dihyadan eshitganlarini yetkazdilar. Shundagina Ummu Salama uyiga kelgan aziz mehmon Allohning vahiyini payg'ambarlarga olib kelgan Jabroil amin ekanini angladi. Shu damda u Allohning rasulini vahiy farishtasi ziyorat qilgan o'z uyini hech bir saroyga almashtirishga ham rozi emasdi. Demak, buyuk Mavlo bu muborak uyga rasuliga vahiy farishtasini yuboradigan darajada qiymat berib, uni yuksaltirgan. Buyuk farishta avvalroq Qurayza qabilasi bilan muharaba uchun kelganida ham Dihya qiyofasida ko'ringan edi. Qur'oni Karimning hamma oyatlarini yoddan bilgan Ummu Salama bir paytlar Hazrat Ibrohim payg'ambarga ham farishtalar notanish insonlar shaklida kelib mehmon bo'lganlarini, hatto ular o'zlarini tanitgunga qadar farishta ekanlari bilinmay turganini esladi. Bu voqea Ummu Salamaning hayotidagi bir umrga unutilmas aziz xotira bo'lib qoldi. Hijratning 5-chi yili, Rabiul Avval oyi, Dumatul Jadal degan joyda fitna va fasod chiqarayotgan, qaroqchilik qilgan va buning ustiga Madinaga bosqin uyushtirishga tayyorgarlik ko'rayotgan bir guruh haqida xabar keldi. Janobimiz 1000 kishilik qo'shin bilan yo'lga chiqdilar.
kunduzi ham olib, kunduzi dam olib, kechalari yo'l yurildi. Qo'shinga Uzra qabilasidan bir kishi yo'l ko'rsatib bordi. Nihoyat yo'lboshchi Dumatul Jandalga keldik hisobi dedi. Ammo atrofda hech kim ko'rinmasdi. Rasululloh janoblari to'xtab dam olishni buyurdilar. Bir necha kun u yerda qolishdi. Atrofda yuborilgan xabarchilar hech kimni uchrata olmay qaytdi. Muhammad ibn Maslama ushlab kelgan bir odam Kecha sizlarning kelayotganingizni eshitdik. Hamma har yoqqa qochdi dedi. Keltirilgan bu odam islom dinini qabul qilish haqidagi taklifga rozi bo'ldi. Ushbu safar bu toleyi baland insonning islomga da'vat qilinishi uchun amalga oshirilgan edi go'yo. Bundan tashqari musulmonlarning kuch va qudrati ham ko'rsatib qo'yildi. Nihoyat orqaga qaytish amri berildi. Madinaga kelganlarida qo'shin bilan birga ketgan Sa'd ibn Uboda onasining vafot etgani haqidagi mashum xabarni eshitdi. Rasululloh janobimizning yonlariga keldi. Ey Allohning payg'ambari, onam o'libdi. U kishi vafot etayotganlarida yonlarida bo'lsam vasiyat qilarmidilar balki Onam uchun qanday yaxshi sadaqa qilishim mumkin? Suv chiqar. Payg'ambarimizning aytganlarini bajarib, Sa'd ibn Uboda bir quduq qazdirdi. Suvdan hamma bemalol va xohlagancha ichsin deb vaqf qildi. Sa'd ibn Ubodaning onasi nomidan vaqf etilgan bu quduqdan endi tinimsiz suv tortilajak, ichilajak, hayvonlar ham sug'orilajak. Bog'larga quyilajak. Bunday xayrli ishning savobi rahmatli onaning amal daftariga yozilaverajak. Bir paytlar G'atafon qabilasining janobi payg'ambarimizga va musulmonlarga qarshi gijgijlagan Sallom ibn Abu Huqayq ismli bir odam bor edi. Abu Rofi ham deyishardi uni. Dushmanlarni Xandaq jangini o'tkazishga ko'ndirgan guruh ichida u ham hozir edi. Undan avvalroq Avs qabilasidan bir necha kishi mashhur shoir Ka'b ibn Ashrafni o'ldirgani evaziga endi xazrajliklar ham birorta ashaddiy dushmanni o'ldirishni orzu qilishardi. Abu Rofi eslariga kelganida qidirganlarini topganday bo'lishdi. Qayerga paydo bo'lsa o'sha joyni fitna fasod o'chog'iga aylantiradigan va tobora atrofida odam to'playotgan bu yahudiyni mahv etish vazifasi bilan 5 kishilik bir bo'linma hozirlandi. Boshliqlari Abdulloh ibn Atik, qolganlari Abdulloh ibn Unays, Abu Qatoda, Huzoi ibn Asvat va Mas'ud ibn Sinon. 5 o'rtoq ayollarni va bolalarni zinhor o'ldirmanglar degan buyruqni olib yo'lga chiqdi. Odamni charchatuvchi, ammo nash'ali bu yo'lchilik Haybar ostonalarida bitarkan bu paytda quyosh ham botib bo'lay degan edi. Qal'a tashqarisida ishi bo'lganlar ichkari kirishyapti. Cho'ponlar suruvlarini oldlariga solib qaytishmoqda. Qo'mondon Abdulloh o'rtoqlariga sizlar shu yerda kutib turinglar deya ularni pana bir joyga qoldirib, qala darvozasiga yaqin bir yerda peshob qilayotgan kishiday yerga cho'kkaladi. Xo'v oshna, ishingni bitirgan bo'lsang ichkariga kir, yo'qsa tashqariga qolasan. Ogohlantirayotgan darvozabon edi. Bunday taklifni rad etib bo'ladimi? Abdulloh darhol yugurib qalaga kirdi. Eshikka yaqin bir joyga yashirinib, soqchini kuzata boshladi. Kalitni qayerga qo'yganini ko'rdi. Sabr bilan kutdi. Soqchining uxlab qolganiga ishonch hosil qilgach, kelib darvozani ochdi va do'stlarini ichkariga oldi.
Ikki Abdulloh urinib surinib nihoyat Abu Rofiyning uyiga tanib kelishdi. Xona qop qorong'u edi. Kim qayerda yotibdi bilib bo'lmasdi. Tezda buning ham chorasi topildi. Abdulloh ovoz berdi. Hey Abu Rofi, qayerdasan? Uyqusiragan bir kishi javob qildi. Kimsan? Senga nima kerak? Abdulloh ovoz kelgan tomonga yurdi. Qilichini bor kuchi bilan Abu Rofi uzra sermadi. Avval bo'g'iq dahshatli bir ovoz, keyin ayol kishining qichqirig'i eshitildi. Abdulloh ayolni ham qilichdan o'tkazmoqchi bo'ldi. Biroq janobi payg'ambarimizning amrlari esiga tushib, o'zini to'xtatdi. Xonadan tashqari chiqdi. Ammo Abu Rofiyning chindan ham o'lganiga shubhada edi. Takror kirdi ichkariga va ovozini o'zgartirib, "Nima gap o'zi? Ey Abu Rofiy, tinchlikmi?" deb so'radi. "Onang o'tga tushsin, o'ldirdilar meni," dedi Abu Rofiy. Va ayni choqda boshi uzra ko'tarilgan qilichning yarqiraganini ko'rdi. Yostiqni o'ziga qalqon qildi. Ketma-ket tushirilgan zarbalar ko'p ham ish bermadi. Ayol hamon faryod qilardi. Abdulloh tashqari chiqib sherigiga, "Endi sen kirdi, ishini tinchit," dedi. Abdulloh ibn Unays xonaga kirdi. Qilichini sekin Abu Rofiyning qorniga tiradi-da, birdan og'irligini tashladi. Abu Rofiyning ishi shu tariqa bitdi. Xonadan birga chiqishdi. Zinapoyalardan yugurib tusharkan Abdulloh ibn Atik oyog'i qayrilib dumalab ketdi. Darhol o'rtog'i uni orqalab oldi. Dod faryodni eshitgan odamlar to'planguncha ular qorong'u ko'chaga kirib ko'zdan g'oyib bo'lishdi. Mashallar bilan ko'chalar aylanib chiqildi, lekin hech kim topilmadi. Tong yorishganida bir kishi qala ustiga baland ovozda Abu Rofiyning o'ldirilganini e'lon qildi. Bu e'lon Abdulloh uchun vazifalaringni bajardilaring degani edi. Endi shaharni tark etib Madinaga yo'l olishdan boshqa ish qolmadi. Lekin qaladan bemalol chiqib ketishning o'zi bo'lmaydi. Darvoza berk va qal'a ichida qattiq qidiruv boshlangan. Shubhali bo'lib ko'ringan har kim ushlanayotgan edi. Topgan choralari qal'aga suv kiradigan opchinning ichiga yashirinish bo'ldi. O'sha yerga kirib 2 kun berkinib yotishdi. Bu orada Abu Rofi qabristonga qo'yildi. Ushlangan shubhali kishilarning har biriga, "Ey Abu Rofi, qayerdasan?" deb ovoz berishlariga buyurilardi. Ayol, "Kecha eshitganim bu ovoz emas," degach qo'yib yuborishardi. 2 kun davom etgan qidiruv biron natija bermadi. Shu suv yo'lini ham qarab qo'yaylik deyish esa hech kimning xayoliga kelmadi. 2 kun tuz totmay pisib yotgan o'rtoqlar nihoyat u yerdan chiqishdi. Ulbul yegulik olib, "Qayerdasan Madina?" deya yo'lga ravona bo'lishdi. Hazrati Umar roziyallohu anhuning o'g'li Abdulloh otasiga faqat ilm va ibodati jihatidan o'xshar, otadagi shiddat, jasorat, qat'iyat unda yo'q edi. Ota jahli tez bo'lsa, o'g'il nihoyatda og'ir vazmin tabiatli. Hazrati Umar o'g'ildagi bu holatni hayrat bilan kuzatar, uning yoshida kurash maydonlarida to'zon ko'tarib yurgan kunlari ko'z oldiga kelardi. O'g'lining yoshida otasi Hattobdan tez-tez kaltak yerdi. Biroq Hattobni ham ortga qoldirgan bir jasorat va matonat egasi bo'lib yetishdi. Abdulloh esa sassiz va sokin, Rasulullohning orqalarida namoz o'qish, ul zotning suhbatlarini jon qulog'i bilan eshitish, u kishiga soyadek ergashishni odat qilgan,
Kechqurunlari ko'pincha uyiga kelmaydi, masjidda yotib qoladi. Sahobalar bomdod namozidan keyin Nabiy Akram janobimizga ko'rgan tushlarini aytishar. Ta'birini katta zavq va qiziqish bilan eshitishar edi. Abdulloh ham o'zicha ko'pdan beri qani endi bir tush ko'rsam u uni sarvari anbiyoga aytib ta'birini eshitsam deb orzu qilardi. Aksiga olib aytishga arzigulik bir tush ko'rmasdi. Yaxshi odam bo'lganingda sen ham ulardek yaxshi tushlar ko'rarding deb o'zini o'zi qiynoqqa olardi. Bir kecha Allohim agar xayrli qullaringdan bo'lsam menga bir tush ko'rsat deya yumdi ko'zlarini. Ertalab uyg'onganida tushiga ko'rganlarini janobi payg'ambarimizga aytishdan tortindi. Opasi Hafsaning yoniga bordi. Bir tush ko'rdim, uni payg'ambarimizga aytishga uyalyapman. Mening o'rnimga siz aytasizmi? Hafsa onamiz uning boshini silab, qani aytchi tushingni dedi. Tushimda ikki farishta keldi va meni olib ketdi. Yo'lda boshqa farishtalarga duch keldik. U farishta menga qo'rqma, sen yaxshi odamsan dedi. Ikki farishta meni jahannamga olib bordi. Devorlari quduqning devoriga o'xshaydi. U yerda kishanga solingan, osilgan odamlarni ko'rdim. Oyoqlaridan osilgan holdalar. Azob tortayotganlarning bir qismini tanidim. Quraysh qabilasidan edilar. Keyinroq malaklar meni o'ng tomonga oldilar. Abdulloh tushini aytib bo'lib, opajonim, mening nomimdan bularni Rasululloh alayhi salomga yetkaz. Nima desalar, menga aytasan dedi. Payg'ambarimiz zavjalaridan bu tushni eshitganlarida Abdulloh yaxshi yigit, tungi namozini bir oz ko'paytirsa yaxshi bo'ladi deya marhamat qildilar. Madinadan 12 milcha uzoqda Gaba o'tloqlarida Rasulullohga tegishli 20 tuya o'tlatilardi. Bir kecha Qatafon qabilasidan Uyayna ibn Hisin boshchilik qilgan yoxud vazifalantirgan qaroqchilar guruhi hujum qilib tuyalarini olib ketdi. Qarshilik ko'rsatishga uringan cho'ponlarni o'ldirishdi. Cho'pon Abu Zar roziyallohu anhuning o'g'li edi. Abu Zarning ayoli Laylo ham asirga tushirilib olib ketildi. Tuyalardan sog'ilgan sutni keltirish uchun vaqtli yo'lga chiqqan Salama ibn Aqvo yo'lda yo'q bosqindan xabar topdi. Bir tepalikka chiqib Madina tomonga yuzlandi da bor ovozi bilan xaloyiq bosqinchilik deb qichqirdi. Bu xabarni aytgan odamni Rasulullohga yuborib o'zi Gaba o'tlog'i sari yugurdi. Chopag'onlikda dong'i chiqqan emasmi? Bir pasda qaroqchilarga yetib oldi. O'q yetadigan darajada yaqin borib, so'ng kamonni ishga soldi. Ol buni ey Ibn Aqvodan. Bugun olchoqlar o'ldiriladigan kundir ma'nosidagi baytni takrorlar edi u. Qaroqchilardan biri otini surdi, Salamaga hujum qildi. Salama yoyiga joylagan o'qni raqibini nishonga olib otdi. U otidan yerga dumalab tushdi. Quvlashmachoq shu zayl soatlarcha davom etdi. Qaroqchilar ortlaridan o'q otib, tosh otib, hech ko'z ochirmayotgan birgina odamga bas kelolmayotganlaridan alamzada edilar. To'xtab, u bilan jangga kirishaylik deyishsa, ehtimol orqasidan biror yordamchi guruh kelayotgandir degan xavotirlari ham yo'q emasdi. Qolaversa, chopag'on bu odamni tutib olish ham oson ish emas. Oldiniga tezroq qochib qutulish uchun ust kiyimlarini, nayzalarini tashlashdi. Bo'lmadi. O'g'irlagan tuyalarini qoldirishdi. Yana bo'lmadi. Salama
ta'qibni to'xtatmadi. Bu arada Uyayna ibn Hisn ko'rindi. Sheriklarini kutib oldi. O'tirib ovqatlana boshlashdi. Uyayna yigitlaridan 4 kishini tepada o'tirgan odamga yubordi. Ular tepaga o'rmalay boshlaganida Salama: "Hey, mening kimligimni bilasizlarmi?" deya baqirdi. "Yo'q, bilmaymiz. Men Salama ibn Akvo bo'laman. Shuni yaxshi bilinglarki, quvsalaringiz baribir menga yeta olmaysizlar. Orqalaringizdan tushsam, qochib ham qutula olmaysizlar. Hammangizni qirib tashlayman." Qaroqchilardan biri: "Men bu odamning gaplariga ishonaman," dedi. Orqaga qaytishdi. Uyayna boshliq guruh o'rnidan turib yo'lga chiqarkan uzoqlardan musulmonlarning yetib kelayotganini bildiruvchi chang to'zon ko'zga chalindi. Musulmonlardan Muhris ibn Nazla alohida alohida kelayotgan dushmanlardan biri bilan olishib shahid bo'ldi. Miqdod ibn Asvat yaralandi. Bunga muqobil mushriklardan ham bir necha kishi o'ldirildi. Qolganlari shom qorong'uligidan foydalanib qochib qolishdi. Zuqorat degan joydan u yog'iga o'tilmadi. Musulmonlar bir kecha kunduz o'sha joyda turishdi. Janobi payg'ambarimiz atrofga kichik-kichik askariy guruhlar yubordilar. So'ngra Madinaga qaytildi. Yo'lda bir madinalik g'aroyib taklif qilib qoldi: "Kim men bilan yugurishadi, Madinaga chopib boramiz." U taklifini bir necha marta takrorlagach Salama javob berdi: "Sen yuz xotir qiladiganing odam bormi?" "Yo'q, faqatgina Rasulullohni, u janobdan tashqari hech kimni." Janobi payg'ambarimizning tuyalarida mingashib ketayotgan Salama musobaqaga izn so'radi. Rasul akram ruxsat bergach madinalikka qarab: "Qani, chop bo'lmasa orqangdan yetib olaman," dedi. Madinalik ham bejiz bu taklifni qilmagan, oyoqlariga ishonar va haqiqatan chaqqonligi bilan tanilgan odam edi. Taklifi qabul etilgach yugura boshladi. Salama uning orqasidan tushdi. Shu zayl tepalardan oshib o'tishdi. Nihoyat Salama Madinalikka yetib oldi. Yelkasiga urib: "Yetib oldim senga," dedi. Salama oldinga, Madinalik orqada. Ushbu musobaqa Madinaga qadar davom etdi. Qaroqchilar qolgan 10 ta tuya bilan birga Abu Zarning xotinini ham olib ketishgan edi. Kechasi xotinni bir joyga bog'lab o'zlari uyquga ketishdi. Ayol ularning don qotib uxlaganlariga qanoat hosil qilgach, uruna-uruna arqonni yechdi. Tuyalariga yaqin keldi. U qo'l tekkizgan tuya baqirar, minishga qo'ymas edi. Nihoyat bir tuya ovoz chiqarmadi. Laylo uning ustiga mindi va turg'izdi. Tuyaning boshini Madina tarafga burib haydadi. "Allohim, agar qutulib qolsam, sening rizoliging uchun shu tuyani so'yaman," dedi. Ertalab vaqtli uyg'ongan g'atafonliklar Layloni joyidan topisha olmadi. Bitta tuya ham yo'q edi. Qochibdi, ketidan odam qo'yishdi. Isqvorlar bo'sh qo'l bilan qaytishdi. Odamlar Layloni Madinagacha olib kelgan Abdo ismli tuyani darhol tanishdi. Rasul akram alayhissalomga xabar jo'natishdi. Ayol: "Ey Allohning payg'ambari, mabodo qutulsam, bu tuyani Alloh yo'lida qurbon qilaman deb niyat qildim," dedi. Janobimiz kulimsiradilar: "Yaxshilikka mukofotingmi bu? Alloh senga buni minishingni nasib etsin va qutqarsin-u, sen uni tutib so'ygin." Keyin sizlariga shunday qo'shimcha qildilar: "Shuni yaxshi bilginki, Allohga isyonda nazr yo'q. O'zing egasi bo'lmagan bir narsani ham nazr qila olmaysan. Bu tuyaning egasi menman axir.
Qani endi oilangga qaytganingni Alloh muborak aylasin. Bu voqea tarix kitoblarida Zuqorat hodisasi nomi bilan kirdi. Avs ibn Somit ancha qarib qoldi, biroq qarilik yolg'iz o'zi kelmadi, balki o'ta ichtorlik, serjahillik, holsizlik kabi hastaliklarni ham ola keldi. Bular bo'lmas har narsaga jahli chiqar, qarishsidagi kishini xafa qilar edi. Oiladagi totli kunlar ortda qoldi, huzur halovat yo'qoldi. Bir kuni Havla eriga nimadir dedi-yu baloga qoldi. Avsning tepa sochi tikka bo'lib baqira ketdi. Eng yomoni xotiniga bundan keyin sening badaning menga onamning badani kabidir deb yubordi. Arablar odatiga ko'ra bunday ibora taloqning bir shakli edi. Xotinini nikohi hech qachon halol bo'lmagan ayolga o'xshatgan kishi uni qo'yib yuborgan hisoblanardi. Havlaning miyasiga qon quyilgan go'yo. Necha yillar yashab kelgan bir oila hech bir sababsiz buzilsa-ya, oradan hech qancha o'tmay afs jahlidan tushdi va qilgan ishiga pushaymon yedi. O'zi-ku xotini jahli chiqaradigan bir narsa so'ramagan, har qanday xotin eridan istashi mumkin bo'lgan bir ishni istagan edi. Shunga zarda qilmasa ham bo'lardi. Vaziyatni yumshatish uchun ayni taklifni o'zi qilib ko'rdi, lekin endi Havla rozi bo'lmadi. Bundan buyon Rasululloh janobimizga borib, u kishining bu borada nima deyishlarini bilmagunimizcha birga bo'lishimiz mumkin emas. Boring, u zotdan maslahat so'rang dedi. Avs ko'nmadi. Vallohi, men janobi payg'ambarimizga bu ish uchun borishdan uyalaman dedi. Holbuki uyalish bilan ish hal bo'lmaydi. O'rtada dard bor ekan, unga davo topish lozim. Unday bo'lsa, o'zim borib holimni arz qilaman dedi Havla. Mavlosiga yolvora-yolvora yo'lga tushdi. Faxri koinot janobimizning qayerdaliklarini surishtira-surishtira izlab topdi. Rasululloh alayhissalom Oysha onamizning uylarida ekanlar. Izn so'rab kirdi. Yo Nabiyalloh, Avs menga uylanganida yosh ko'hlikkina bir ayol edim. Unga bir necha farzand tug'ib berdim. Endi qaridim, shu yoshimda nojoiz gap aytib meni kimsasiz tashlab qo'ydi. U bilan turmushimizni davom ettirishimiz uchun bir qulaylik ko'rsatsangiz, mamnun bo'lardim. Ey Allohning rasuli, bizning holimizni o'zingiz baholang. Havlaning gaplarini tinglab bo'lgach, Rasul akram, menga bu borada hozircha biror vahiy kelmadi. Mening nazarimda unga harom bo'lgansan deya javob berdilar. Havla cho'chib tushdi. Vallohi, taloq so'zini aytmadi yo Rasululloh. Menimcha unga harom bo'lgansan. Jonim qurbon bo'lsin sizga, ey Allohning rasuli, bir chora toping. Ammo payg'ambarimiz boshqa javob bera olmasdilar. Havla yuzini ko'kka qaratdi. Ko'zlaridan yosh oqa-oqa. Allohim, holimdan senga shikoyat qilyapman. Norasida go'daklarim bor. Ularni otalariga tashlasam, sarson sargardon bo'ladilar. Yonimga olsam, och qoladilar. Sen bilasan holimni. Ey Allohim, deya yolvora boshladi. To'xtovsiz yig'lar, shu ma'nodagi so'zlar bilan arz qilar edi. Nihoyat Hazrati Oysha payg'ambarimizda vahiy holatlarini ko'ra boshlagach, Havlaga ishorat etib, uni jim qildi. Havla qalbida jo'sh urgan ming xil hayajon eshigida yurakdan qilayotgan duolar bilan ovoz chiqarmay kutdi. Ko'p o'tmay Rasululloh alayhissalom vahiyning shiddatli bosimidan qutuldilar. Tabassumli nigohlarini aziz mehmonlariga qaratib, "Mujdalar bo'lsin senga ey Havla", dedilar. Keyin hozirgina tushgan vahiyni o'qib boshladilar. Ey Muhammad, dar haqiqat
Alloh siz bilan o'z jufti haqida bahslashayotgan va Allohga shikoyat qilayotgan ayolning so'zini eshitdi. Alloh sizlarning basti javoblaringizni eshitur. Alloh eshituvchi, ko'ruvchidir. Oralaringizda o'z xotinlarini zihor qiladigan, xotinlarini onalariga o'xshatgan kimsalarning zihor qilingan xotinlari ularning onalari emasdirlar. Faqat ularni tuqqan ayollargina ularning onalaridir. Shak shubhasiz ular so'zning noma'qul va yolg'onini aytdirlar. Lekin Alloh shubhasiz af etguvchi va mag'firat qilguvchidir. O'z xotinlarini zihor qilib so'ngra aytgan so'zlaridan qaytadigan kimsalar zimmasida er xotin qo'shilishlaridan ilgari bir qulni ozod qilish bordir. Bu sizlarga maviza ibrat bo'lgay. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Endi kim ozod qilish uchun qul topa olmasa, uning zimmasida er xotin qo'shilishlaridan ilgari paydarpay 2 oy roza tutish bordir. Endi kim roza tutishga qodir bo'lmasa, uning zimmasida 60 bechora miskinga taom berish bordir. Bu hukmlar sizlarga Alloh va uning payg'ambariga iymon keltirishlaringiz uchun nozil qilindi. Bular Allohning belgilab qo'ygan hadlari, qonunlaridir va bu qonunlarni inkor etuvchi kofirlar uchun alamli azob bordir. Havla bu oyatlarni ko'zda yoshlari ila tingladi. Biroq yonoqlaridan du-du oqayotgan ko'z yoshlarida mamnuniyat tuyg'ulari bor edi. Niyozini eshitgan va dardiga chora topgan Mavlosiga hamd va shukronalarni taqdim etdi. Xabar yuborildi, Avs chaqirildi, oyatlar unga ham o'qib berildi. Jahliga va tiliga erk berib yuborgani tufayli boshiga kelgan baloga chora topilgan edi. Bir qul ozod qilishga kuching yetadimi, ey Avs? Yo'q. Ey Allohning payg'ambari, qul ozod etishga imkonim yo'q. 2 oy ketma-ket roza tuta olasanmi? Avs qayoqda deganday ma'noda boshini sarakladi. Tez-tez yeb turmasam ko'zlarim tinib ketadi dedi. 60 faqirni to'ydira olasanmi? O'zimning oilamni zo'rg'a boqyapman-ku, ey Allohning payg'ambari. Hamma yo'llar berkilgandek edi. Shunda Rasululloh janobimiz alayhissalom marhamat qildilar. Men senga 15 hissa xurmo berayin. Barakali bo'lishi uchun esa duo qilayin. Shu taqlid Avs bilan Havla yarashdi. Oila qaytadan qurildi. Havla bu voqeadan so'ng uzoq yillar yashadi. Johiliyat davridan o'rin olgan bir odatning bekor qilinishiga va bu haqda maxsus oyat kelishiga uning sabab bo'lishi totli bir xotiraga aylanib qolgan edi. Hazrati Umar xalifaligi kunlarida Qurayshning bir necha peshvolari bilan birga kelayotgan xalifani keksa bir ayol to'xtatdi. Ancha vaqt gap bilan mashg'ul qilib turib qoldi. Hazrati Umar bu keksa onaxonning so'zlarini bir qo'lini uning yelkasiga qo'ygan holda diqqat bilan eshitdi. Undan ayrilgach Qurayshliklar, "Ey Umar, bugungi kabi g'alati holga guvoh bo'lmagan edik. Qari ayol seni to'xtatdi. Shu qadar vaqtingni oldi. Bu yoqda qancha obro'li odamlarni kuttirib qo'yding," deyishdi. Yozuqlar bo'lsin sizlarga. Bilasizlarmi, u kim edi? Bu ayolning shikoyatlarini buyuk Mavlo eshitgan va bu haqda oyat tushirib ko'nglini ko'targan. Bu kampir Havla binti Salabadir. Vallohi, kechgacha ketmay gapirsa, zarracha zerikmay zavqla eshitgan bo'lar edim,
gaplarini deya javob qildi Hazrati Umar roziyallohu anhu. Habashistonga hijrat qilgan paytlarda er xotin Ubaydulloh ibn Jahsh bilan Ummu Habiba ma'lum vaqtgacha hayotlarini huzurda osoyishtalikda davom ettirishdi. Ammo bir kuni Ubaydulloh hech kutilmagan xabar bilan keldi. Bir qarorga keldim, ey Ummu Habiba. Qanday qaror ekan, ey Ubaydulloh? Islom dinini tark etaman. Ummu Habiba dovdirab gangib qoldi. Quloqlariga yo'q narsa eshitilyaptimi, tushimi yoki bilolmadi. Qo'lini tishlab ko'rdi, peshonasiga urdi. Uyquda emasligi shubhasiz. Nimalar deyotganingni bilasanmi sen, deya hayqirdi. Men rosa o'ylab ko'rdim. Eski dinimga qaytishni eng ma'qul degan qarorga keldim. Ummu Habiba qo'llari bilan yuzini berkitdi. Sochlaridan ushlab devorga urilgan ayol qanday holga tushsa, shunday bo'lgan, tirrang qotib qolgan edi. Nima bo'ldi senga, xotinjon? Nega ranging oqarib ketdi? Qo'llar yuzdan olindi. Bir juft yoshli ko'zlar soflik va poklikning eng yuksak mavqelaridan turib boqdi. Shafqat va marhamatning eng yuqori nuqtasidan kelayotgan bir sas ila "Meni xafa qilyapsan, ey Ubaydulloh," dedi. "Bu qaroringni hoziroq o'zgartirishingni istayman. O'zi shu kecha seni tushimda juda yomon ahvolda ko'rgan edim. Kel, birga yo'l o'raylik, Robbimizning mag'firat qilishini so'raylik." Ubaydulloh parvo qilmadi. "Sen ham mening dinimga kir, xotinjon. Ishon, birgalikda eng to'g'ri qarorga kelgan bo'lamiz. Ko'rgan tushing noto'g'ri bo'lishi mumkin." Ummu Habiba boshini chayqadi. "Bu ish bo'ladigan ish emas. Ey Ubaydulloh, men Makka'dan bu yerlarga Nasoro bo'lish uchun kelganim yo'q. Islom dinini tark etsam, ota yurtimdan nega ayrildim? Ikkinchi bor bunday taklif qilmagin. Islomdan chiqar ekansan, sening dining senga, mening dinim mengadir." Gap shu yerda uzildi. Ubaydulloh to'g'ri va o'rinli bir qarorga keldim deb ovunsa, necha yillar bir yostiqqa bosh qo'ygan erining bu xosiyatsiz qaroridan Ummu Habibaning yurak bag'ri ezildi. Lov-lov yondi. Bir paytlar Quraysh qabilasini butlarga qurbonlik so'yayotganlarida ko'rgan va haq dinni topish uchun Makka'dan chiqib ketgan to'rt kishidan biri edi Ubaydulloh. "Insonlar butlarining quli bo'lolmaydi, kelinglar Alloh rozi bo'lgan Ibrohim dinini qidiraylik," degan va shu qarorda to'rtovlon shaharni tark etishgan edi. Ubaydulloh bir muddat chekkalarda yurgach Nasoro bo'lib qaytdi. Makkaga keyinchalik Rasululloh huzurlariga shahodat keltirib musulmon bo'ldi. Mushriklardan unga yetgan aziyatlarga seva-seva chidadi. Dinini himoya qila bilish g'oyasi ila Habashistonga hijrat etdi. Ubaydullohning endigi harakati shu boisdan musulmonlarni qattiq o'ksitdi. "Es xushingni yig'ib ol, ey Ubaydulloh, jinni pinni emassan har holda," deyishdi sheriklari. Lekin u aqlim joyida ekaniga bundan ortiq dalil bo'lishi mumkinmi? "Qaranglar, men ko'zimni ochdim, sizlar ham pirpiratib turibsizlar," deya javob berdi. Kuchuk bola ko'zi yumuq tug'iladi. Bir necha kun qovoqlari pirpirab turadi. Bu orada nima qilganini, nima qilishini bilolmay hayron lol turgan kishilarga nisbatan ishlatiladigan zarbul masaldir. Ubaydulloh bundan keyin makkalik do'stlari bilan har uchrashganida ularga bu zarbul masalni takrorlab, ularni zalolat yo'lida adashib yuruvchilar hisoblab keldi. Ilgari ichkilik ichardi, nasoro bo'lgach battar ruju qo'ydi.
hayotining so'nggi kunlarini ko'zdan kechirsa, kun sari halokat botqog'iga botayotganini sezishi mumkin edi. Biroq taassufki, unda fikrlash eshiklari berkitilgan edi. Musulmonlarning "Kel ey Ubaydulloh, tavba qil, biz ham sen uchun mavloyimizga yolvoraylik" degan takliflariga og'zidan sharob hidi anqigan holda lab burib javob berardi. Ahvoliga achinib boqqan ko'zlarga u ham achinib boqardi. Yo'llar shu zayl ayrildi. Faqat shundan so'ng Ubaydulloh ko'p yashamadi. Yoqasiga yopishgan ajal uni bu dunyodan olib, hisob va jazo olamining qonqasida kiritib yubordi. Ubaydulloh vatanidan va dinidan mahrum bo'lib, g'ariblikning eng tuban bosqichida ayrildi dunyodan. Qora tuproqqa qora yuz bilan kirdi. Ummu Habiba tul qoldi. Bir paytlar sevib, hurmat qilgan, biroq dinini o'zgartirgan kundan boshlab ko'ngli birdan sovigan erini ko'zidan yosh to'kib so'nggi manzilga kuzatdi. Haq din oshig'i bo'lgan bir inson abadiy saodatga erishay deb turgan paytda bunday baxtni yo'qotib dunyodan ketganiga o'ksib-o'ksib yig'ladi. Endi uning ortidan rahmat tilaklarini yuborish imkoni ham qolmadi. Qavmini bir barmog'ida o'ynata oladigan qobiliyatdagi Abu Sufyonday bir odamning qizi musofir yurtlarda tul bo'lib yashaydi endi. Makkaga qaytib bora olmaydi. Qolgan umrini shu yerda, shu shartlar asosida ostida o'tkazadi. Peshonasiga yozilganini ko'radi. Haftalar, oylar shu yo'sin bir-birini quvib o'ta boshladi. 6-yilning Shavvol oyi Madinaga 8 kishidan iborat bir guruh keldi. Afti burishgan, qorinlari shikan bir qarashda kasal ekanlari shundoq ko'rinib turgan odamlar musulmon bo'lish uchun kelishibdi. Rasululloh janoblarining huzurlariga borishdi. Shahodat kalimasini aytib musulmon safiga kirishdi. Bir qismi o'qit, boshqalari Urayna qabilasidan bo'lgan bu odamlarning afta angorlariga qaraganning yuragi ezilib ketardi. Masjid supasida kun o'tkazayotgan hech kimi yo'q musulmonlar yonidan ularga ham joy ko'rsatildi. Endi shu supa ahli ashobi suffa kabi yeb ichishadi. Hayotlarini o'shalar kabi davom ettirishadi. Shu zayl ancha vaqt Madinada qolishdi. Faqat ulardagi xastalik kundan kunga og'irlashib bordi. Qorinlari battar shishib ketdi. Betlari avvalgidan ham beo'xshov bo'ldi. Qoq suyakka aylandi. Bir kuni Rasul akramga ahvollarini arz etishdi. Madinaning havosiga o'rgana olmadik. Holimiz besh battar bo'ldi deyishdi. Bu so'zlari bilan bor haqiqatni ochiq-oydin aytgan bo'lishdi. Rasul akram alayhissalom Madinadan 3-4 mil uzoqlikka o'tlatgan tuyalarga yubordilar. O'shalardan foydalaninglar dedilar. Ular bu tavsiyani mamnuniyat bilan qabul qilishdi. Qubo qishlog'i yaqinidagi Zuljadir degan joyda chodirlarini tikishdi. Cho'ponlarga janobimizning amrlarini yetkazishgan edi. Bemorlarga ular qaray boshlashdi. Tuya sutlari bilan boqishdi. Ba'zan davo uchun peshoblaridan ham ichirishdi. Bu yerning havosi ularga yoqdi. Yuzlari to'lishdi. Qorinlaridagi shish qayta boshladi. Endi sog'liklari tiklanishiga ularda umid uyg'ondi.